Mana mandan bas, bilasan, mana mandan bas. Qani? Qalay? Ye, ye, ye. Qalay? Ye, Yo'q. ye, Qalay, ye. qalay, qalay? Ye, nimalar qilib yubordingiz? Ye, buni qarang. Ye. O'zi qayta og'riyotgandi. O'zi tishim og'riyotgandi, qarang. Kechirasiz, men sizni qayerda ko'rganman? Idarada. Idorada o'tiraverib odam beli грыжа bo'lib ketadimi? Qalay, ketdimi? Ha, ketdik. Qayerga ketdik? Men sizni qayerdadir ko'rganman-da. Shu qaysi idorada ko'rdim? Ichki ishlar vazirligida ikkalamiz kabinetda o'tirib gaplashuvdik. Bu ishlarni boshqa qilmayman dedingiz. Lazgiga tushmayman dedingiz. Voy, militsionerlarga 5 ketaman-da shu. Ko'pchilikni davolaydi shu. Meni qo'lim ham sal qaltirab qoldi shuni. Ha, buni davosi bor bizda. Bormi? Hozir bunday qilamizda, bir narsani shunday taqamiz, сразу tuzalasizda. Voy, yaxshi bo'lib qoldim lekin. Yo, bir podvalda 6 oy лечение olmasangiz bo'lmaydi. Qani? Mana mandan bas, bilasan, mana mandan bas. Qani? Qalay? Ye, ye, ye. Qalay? Ye, Yo'q. ye, Qalay, ye. qalay, qalay? Ye, nimalar qilib yubordingiz? Ye, buni qarang. Ye. O'zi qayta og'riyotgandi. O'zi tishim og'riyotgandi, qarang. Kechirasiz, men sizni qayerda ko'rganman? Idarada. Idorada o'tiraverib odam beli грыжа bo'lib ketadimi? Qalay, ketdimi? Ha, ketdik. Qayerga ketdik? Men sizni qayerdadir ko'rganman-da. Shu qaysi idorada ko'rdim? Ichki ishlar vazirligida ikkalamiz kabinetda o'tirib gaplashuvdik. Bu ishlarni boshqa qilmayman dedingiz. Lazgiga tushmayman dedingiz. Voy, militsionerlarga 5 ketaman-da shu. Ko'pchilikni davolaydi shu. Meni qo'lim ham sal qaltirab qoldi shuni. Ha, buni davosi bor bizda. Bormi? Hozir bunday qilamizda, bir narsani shunday taqamiz, сразу tuzalasizda. Voy, yaxshi bo'lib qoldim lekin. Yo, bir podvalda 6 oy лечение olmasangiz bo'lmaydi. Qani?